Hamma maqtadi Instagramlarda ko'rib, anaqalarga bor deydi kompaniyalar. Assalomu alaykum, akalar. Bugun Asaka Niyoz Botirdamiz. Qahramon akalarni uyiga kelganmiz. Bu yerga tunuka fon, tom uchun черепица lar qilib berganmiz. Qahramon aka, assalomu alaykum. Assalomu alaykum, aka. Kelinglar. Tushyapsizlar. Bizni shu черепица haqida, tunuka fon haqida Rahmat, aka. fikringizni. Mana yaxshi chiqdi. Xudoga shukur. Firmalardan minnatdormiz. Ustalarga ham rahmat, Mansob akamga. Ko'ngillarda chiroyli qilib yopib berdi. Черепица larimiz yoqdimi, aka? Yoqdi, aka, rahmat. Ma'qul keldimi? Ha, Nimaga aynan endi Asprofilni tanladinglar? Nimaga? Endi hamma maqtadi Instagramlarda ko'rib, anaqalarga bor deydi kompaniyalar. Instagram orqali ko'rib Instagram bordik. Orqali ha. 260 kvadrat черепица ketdi. Kaskad modeldan yopgansiz, hamma yo'g'i yaxshi keldimi? Yaxshi, sexlari joyida, hamma yog'i joylari chiroyli keldi. Asprofil jamoasiga katta mingdan ming katta rahmat. Sog' salomat bo'lsin hammasi. Asprofil korxonasida shunaqa tomni под ключ yopib berish xizmati ham mavjud. O'zbekiston istalgan nuqtasidan telefon qilsangiz bo'ladi. Xohlasangiz kommentariyada plyus belgisini qoldiring, o'zimiz telefon qilamiz. Tomingizni bepul hisob-kitob qilib, narxlarni chiqarib beramiz.